Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilari, chorva qoramol ishqibozlari va halol baraka obunachilari va kanal mehmonlari, semental ishqibozlari. Bugun 27-yanvar hafta kuniga seshanba 2026-yil. Biza Toshkent shahri Uchtepa tumanidamiz. Shu yerda mana 3 bosh molimiz bor. Shularni video obzorni qilib berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Semental, Eston, semental g'o'najan 3 boshi. Hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videomizga yoqsa albatta bitta like tugmasini ayamaysizlar. Kanal mehmonlari kanalga obuna bo'lishni unutmaymiz. Bir chekkadan boshlaymiz. Kichkinasidan boshlay qolaylik, hurmatli obunachilar. Mana hurmatli obunachilar, semental g'o'najan yoshiga keladigan bo'lsa 4 oylik. Hurmatli obunachilar, bo'y bastilari 1.7, 1.5 dan baland bu. Yoshi 4 oylik g'o'najan. Mana kelajakda olib o'zim misol uchun sigir qilib olaman degan aka ukalarga ham orqalarini ko'rasizlar, mana xaltalari. Inshaalloh. Mana jonivor. Kallalarga e'tibor berasizlar, kallalarning bichimiga. Mana. Quloqlar shunaqa shampan quloq, mana baqbaqalar mana. Ay jonivor. Inshaalloh. Yoshi 4 oylik. Orqa qismlarini ko'rasizlar. Mana xaltali shu yerdan ko'rinyapti jonivorlik. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi 22 million so'm pul so'ralyapti bunga, hurmatli obunachilar. 22 million so'm kami bor. Telefon nomerida описаниеda telefon nomerlarini qoldiramiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, mana ikkinchimizi. Mana qaranglar, hurmatli obunachilar. Mana Eston qiziqqanlarga. Qochma tayyor, g'o'najim mana qochishga tayyor bunimizni. Chu jonivor, chu, chu, chu. Ha jonivor. Ha, bu ko'kraklarni qaranglar mana. Hamma mollarimizni yedisi, ichdisi, tan joni sog'ligi, hamma narsasi joyida. Hozir buni xaltalarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Xaltasi bir jahon buniki, hurmatli obunachilar. Bu yoqdan ko'rinmas ekan. Kel jonivor, kel. Hay jonivor, hosh. Hosh, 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 hosh. Kel jonivor, kel, kel. Kel, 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 kel. Kel, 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 kel. Bitta o'zimligiga sal qiyin bo'lyapti, hurmatli obunachilar. Voy jonivor, qochib ketdi. Boshqa dunyo bu, hurmatli obunachilar. Mana qochishga tayyor g'o'najinimiz, hurmatli obunachilar. Mana shu ham ko'rsa bo'ladi xaltalarini. Xo'p, bunimiz, hurmatli obunachilar, ona Eston limuzin urug' qo'yilgan bunga. Qochma g'o'naji. Mana. Ona Eston. Estonga qiziqqanlar bormi mana? Mana bu ko'kraklarni qaranglar. Bitta mana shu yerda so'gali bor. Bu yerunda bu narsa. Hamma parametrlarni ko'rsatib berishga harakat qilyapmiz. Xo'p, buni bo'yiga keladigan bo'lsa, bo'y bastilari 1.27, hurmatli obunachilar. 1.27 buni bo'yi. Mana quloqlarini ko'rasizlar. Buni bitta yaxshi tomoni bor, onaga tortsa ham, otaga tortsa ham, xudo xolasa zo'r narsa bo'ladi. Ikkita zo'r zot seleksiya qilingan. Mana turuvini qaranglar. Jonivor, mashalloh. Turuvi nima deyapti buni turuvi? Siz buni xaltasini hozir ko'rsata olmayapman, живой ko'rsanglar bo'g'oz deb o'ylaysizlar buni. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi 30 million so'm kami bor, hurmatli obunachilar, 30 million so'm kami bor. $30 million so'm. Xo'p, endi Mana buqamizga o'tamiz. Nima deyapti semental, nima deyapti? Hurmatli obunachilar, mana shu go'daga 1 yashar. 12 oylik bo'ldi. Hali tishini orasi ajralmagan ham. Chu jonivor, chu. Chu. Ham to'shlarni qaranglar mana. Mana to'sh. Ham oyoqlarga e'tibor berasizlar qalinligiga. Mana stakan. Tug'sin. Mana orqa nima deyapti orqa? Mana orqa. Oldi, orqa, hamma yoqqa kelgan hurmatli obunachilar. Mana. Yoshi 1 yashar. Mana. Bo'yiga keladigan bo'lsa, bo'yi 1.40 dan baland. 1.42 mi, 1.43 mi chiquvdi bo'yi buni. Yedisi, ichdisi, tanjoni sog'ligi, hamma narsasi joyida. Uchala molimizni ham hurmatli obunachilar. Unisini ham, bunisini ham, hammasini. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 50 million so'm kami bor hurmatli obunachilar. 50 million so'm kami bor. Hammasini olmaymiz, xayri bilan sotamiz xudo xolasa. Jonivor, mana shunday tur, mana shunday turib ber. Ay jonivor, mashalloh. Videomizga yoqqan bo'lsa, bitta layklarni ayamaysizlar, layklarni bang'illatib qo'yasizlar. 12 ta viloyatga dastavkamiz bor. Albatta kelishilgan holda hozir gaz masalasi mana bunaqa muammo bo'layotganiga sal dastavkadan muammo bo'lyapti, lekin yetkazib beramiz. Farqi yo'q. Xo'p, hurmatli obunachilar, sizlardan bitta iltimos qilinadigan narsa, molni savdo qilishdan oldin maslahat qilib, pullarni hisob-kitobini qilib, keyin baraka qilishinglarni iltimos qilamiz. Hamma tirikchilik deb yuribmiz, to'g'risi, bir qism topamiz deb yuribmiz, prosta bir-birimizni qo'limizni ushlab qo'yishni hojati yo'q. Keyin mana bo'y bastilarini gapirib o'tyapmiz, negativchilar undoq chiqmaydi, bundoq chiqmaydi deyapsizlar, o'lchab turib keyin aytyapmiz bo'y bastilarini. Etilgan metr chiqadi xudo xolasa. Videoda nimani ko'rayotgan bo'lsanglar, uylarga o'sha mollar boradi. Chu jonivor, chu, chu. Ay jonivor. Hamma ham boshqa narsa de, bir jahon. To'rttala oyog'i butunligi, tanjoni sog'ligi, mana kallani qaranglar. Mashalloh. Mana. Toshkent shahri Uchtepa tumanida turibdi mollarimiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Hammani e'tiboriga rahmat. Ketkizgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Mana sizlarga mana shunaqa zo'r-zo'rlardan olib kelib sizlarga yetkazib berishlik har doim nasib qilsin. Hammani e'tiboriga rahmat.